Assalomu alaykum barchaga. Kanalimizni videolarimizni tomosha qilib, shirin kommentariya qoldirib, like bosib ketgan obunachilar boringizga shukr. O'zingizni, oilangizni ehtiyot qiling. Bugungi rolikimiz sabzavotlardan, yo'q, mevalardan salat tayyorlaymiz. Mazali, tabiiy, toza. Boshladik. 2 dona olma, 2 dona non, 2 dona banan, 3 dona mandarinka maydasidan, 6 dona qulpunoy. Mana gidete 150 gram, 200 gramcha oddiy tabiiy toza smetana, sugushoni malako. Quyultirilgan sut 2 osh qoshiqda. Buni qanday tayyorlanishini kanalimizga joylaganmiz. Kanalimizda 420 dan oshiq menyular joylandi. Albatta tayyorlab ko'ring. Roza Ramazon kunlarida yaqinlaringiz ko'ydan joy oling. Xo'p, ishondim. Mevalarni archib kubik qilib, chiroyli qilib, zo'r qilib turg'ib olamiz. İki dona qulupnoy bu ukrashinasi uchun. Sugushoni malako qo'yiq. Shuning uchun birinchi smetanaga aralashtirib olamiz. Sos biz tayyor. Bilsangiz, mevalar kesilganda qorayib qoladi, qurib qoladi, birovni yegisi kelmaydi. Lekin mana bu holatda ishonaring. Hali deninga qo'yib qo'yib ham, g'atira-g'atir, shag'ira-shag'ir, g'atira-g'atir, shag'ir-shag'ir uraveramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillahir rohmanir rohim. Imonda mana shu mevalar bo'lish shart emas. Bir xil mevadan ham tayyorlasa bo'ladi. Oilaviy sharoitga qarab qanaqa meva qo'lingizga tushsa, yuvib, archib, tozalab, xuddi mana shu holatda degirga qutashaverasizlar. Bismillahir rohmanir rohim. Ukrashinasi uchun apelsinmi, mandarinmi, qanaqa meva tushsa, qo'yib-qo'yib tashlaveradi. Buni kichkina-kichkina tarilkachalarga mehmonga tayyorlasa bo'ladi. Biz katta tarilkaga bitta ukrashina qilib qo'yapmiz-da, meyatalarni sanchib qo'ysangiz tepasiga. Dod deb yig'lashadi. Imkon bo'lsa, mana shokoladni strushka. Albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilamiz. O'zingizni, oilangizni ehtiyot qiling. Keyingi retseptlarda ko'rishguncha. Paka-paka.